Bugün derni bugün Meksika sataladı. Dostlar, mana hakiki legenda deyişkeni, legenda bosa komentari yazıp beyin. Rengi sarık bolu paşti, radnoy bop ketken. Legendari Meksika sataladı. Tuğulgen de rengi başka çarağıdı, keyin bir paytlar şu ünüme kılengen. En kızık tamamı bu maşini sarıklı bölgenden ki sırası bitti ayol kişi götken ve ayol kişi bunu minip durup, çıkılıp kira kımagen, akabakı yürgen. Endi legendar Nexi 2-mizni kraskasi hatto bor deganlarga kraskasi pulli kraska qilingan sariq rangi, o'zini rangi mana bu yerda eshikni ko'rsataman. O'zini tug'ilgan rangi bunaqa bo'lgan. Buni nima deydi mo'rangda? Mokri asfaltda boshqacharoq. I mana bitta paqillatib bizni shogirdimizni paqillatib beryapti. Paqillatgan joyi moldingdek qo'yib turib, yaxshilab yopishtirib olish kerak. Hozir issiqda chiqib ketyapti, lekin hech narsa qilmaydi. Lekin mashina soqa qilgani, kira qilgani tayyor. Balonlarini ko'rsatmayman, balonlari shtir yangi zubetskalar qilib bemalol qishdimamchi qishdi, keyingi qishda ham chiqaradi do'stlar. Yumshoq balonlardan qo'yib qo'yishgan, diskalar ham yumshoq-yumshoqdan qo'yib qo'ygan. Korobkasi, korobka motori hech qanday yog' yemaydi. Yurish bomba. Yili 2009-yil. Qancha yurgan? Endi yurgani legenda bo'lganligi uchun 364 000 km ozgina yurib qo'ygan. Endi salonni gapiradigan bo'lib qolsa, salonimiz o'sha mayitfon ishlaydi, orqada ikkita gumbir-gumbir kalonkasi bor. Kondisioneri yoshligida ishlagan, hozir ishlamayapti deyishdi menga. Lekin ishlagandek yuradi. Chunki angira bitta tushirib olsang, kondisionerda yurganda yurar ekansizlar. Xo'p, endi legendarni shu taksida bir ishlab, keyin ishlamay qolib va hozirgi paytda shu mashina hech pulga sotilyaptilar. Mashina o'zimi jiyanimi nomida, ayol kishi jiyanimi to'g'risi turmush o'rtog'i olib bergan, haqiqatan kerak qilib yurgani, hozir boshqa mashina olishgan uchun sotib olishyapti. Narxini 3900 dollar deyapti. Shoybek Qosimovdan oldim desalaring, ozmos irim sirimigacha tushib berishar ekan. Endi mashinani mo oldilari to'g'risini aytsam, shpakilovkalari juda yaxshi biz. Buni so'raganman, nima bo'ldi? Oldidan yeganmin desam, endi bu legenda bo'lgan. Bitta patsa mashina ming'irgani bitta bor, bitta kalla qo'yganda, keyin shu aprichoskalar buzilib qolganda, chipcha to'g'irlab qo'yishgan. Chiqilib, mashina soqa qilgani tayyor, balonlar tiniq, hadovlari yaxshi qilib qo'yishgan, motor yog' yemaydi, korobka yog' yemaydi. 90 tali metan baloni bor, shaharda 220-250 yuribdi, danligi 300 yurar ekan. Soqa qilgani legenda 2 tayyor. Kimgadir kerak bo'lsa, ekranda nomerga aloqa chiqib ko'rasizlar. Nobodi bu legenda sotilib ketgan bo'lsa, nomerni olib beraman, taksida xafa bo'lish yo'q. Nima deb o'ylaysizlar? Legenda yana qancha yashaydi biz O'zbekistonda?